که من مهرمیه Kelin. Kelin. Qulub qolma. Hozir. Labay oyijon. Bugun nonushta qilamizmi o'zi yo'qmi? Qanday oyijon? Nonushta tayyor ekan-ku oyijon. Kelingiz nonushtadan tayyor qilib qo'yibdi. Yotib ham qo'ymaysan, choying sovib qolay dedi. Kirib nonushta qilaman oyijon. Yaxshi. Sizga поддержка uchun. Hamma ish o'zimga qolib ketdi. O'g'li, oyijon 2 marta telefon qildilar. Gaplash? Men siz gaplashing hozir urishadilar-da. Yo'q. Ali oyijon, telefon menda edi, ish qilyotgandim. Hozir beryapman keliningizga. Alo oyijon, o'g'lingizga telefonimni bermayaptilar. Ha, yaxshimisiz? Qanday? Bu uyda kelin bormi o'zi yo'qmi? Labay oyijon. Qarang, yuvinishxonasi bir ahvolda. Oshxonaga qarab bo'lmaydi. Oyijon, hozir hammasini tozalab olaman. Indamasam uyda g'or qilib olarsiz, ha? Uzr oyijon. Sen nima o'rningdan turib olding? Doktor tursang o'lasan degan esingdan chiqdimi? Oyijon kecha doktorga uchrashuvdik. Ana buningizni farosat kulitmi, nimadir kulit kasalligi bor ekanda. O'shanga o'g'liga qolib ketmaydi, yo'qmi? Biz akamday o'lmagan. Hay, kirsin, yotsin. Yana hamma ishingizga qolib ketar ekanda. Nima qilamiz endi, ko'rgilik. Kelin, ovqatingiz tayyormi? Oyijon, hali boshlamadim. Nimaga shu vaqtgacha ovqatingiz tayyor emas? Men aytuvdim-da, oyijon, bugun ovqat qilmagan, ko'chada ovqatlanamiz dedim o'shanga. Ha, yaxshi. Sizlarning pulinglar ko'p-ku. Sushiga boramiz, ha? Boshqa narsa yeysan hozir. Sen boravergin nima qilib? Oyijon, hozir indamasa oyog'ingni tiqib qolasan sen. 3 kunda haydalib ketasan deg'umidiz. Erim baraka topsinlar. Hamma ayblarimni bekityaptilar, oyi. Hamma ishlarni o'rniga qilib qo'yadilar. Qaynonam sezganlari ham yo'q. Qo'shninikida emasmidingiz, oyijon? Menga unaqa qarama. Bunisiga aralasha olmayman. Bosing yana.